Pizzadanar mazasini yaxshi ko'raman-da. A bu pishloqning mazasini yetmaysanmi? Pizzadanar? Qara buni qancha go'shti bor. Bu danar pizza. Uch burchagi ko'rmayapsanmi? Pizzadanar. Danar pizza. O aqlli, pizzadanar. Danar pizza. Pizza danar. Danar pizza. Pizza danar. Danar pizza. Xo'sh, pizza danarmi? Yoki danar pizzami? Bellissimo. Pizza danarmi yoki danar pizzami? Tanlash sizdan. Bellissimo pizza. Birlashish uchun sabab.